Qaroringiz qat'iymi? Ha, ajrashaman. Ajrashamanman bo'ldi. Unda yana 3 kun muhlat beraman. Yaxshilab o'ylab ko'ringlar. Gapir endi, eplolmayapmanda. Qo'limdan kelmayapti yashashdi. Tushuntir endi o'zing. To'g'ri, eplolmayapman. Men ajrashaman. Yana boshqa nima qilarding? Xo'p, sizlarga 3 kun muhlat beraman, o'zaro kelishib olasizlar degan umiddaman. Do'stlar, bugun ajratasiz. Yo'q, sizlarga 3 kun muhlat, 3 kundan keyin kelasizlar. Xo'jayiningiz komadan chiqdilar. Lekin qo'l oyoq harakatlari olgan jarohatlarining hisobiga falaj holatga kelib qoldi. Ularga uy sharoitida yaxshilab qarab, parvarishlash kerak. Sog' bo'ling. Rahmat. Mana hurmatli muxlislar, kuni kecha jinoyatchilar dastidan ozor chekkan bemorimizning palatasidamiz. Lekin bizni u yerga kiritishmayapti. Lekin biz baribir yo'lini topamiz, to'g'rimi? Tayyormisan? Ol, olyapsanmi? Ha, olma. Ulgurdingmi? Eslatib o'tamiz. Jinoyatchilar hozirgi kunda qo'lga olingan va ularga tegishli chora ko'rilmoqda. Siz bizda Ahmad TV'dasiz. Qale, o'bo'ldingmi? Cho'tki chiqdimi? Ko'rinishim yaxshimi? Ketdi yur. Narigi palatada ko'ramiz. Bemorimizni ahvolini bilish uchun ularga tashrif buyurdik. Kuzatamiz o'rtoqlar. Halolim mana jufti halolim Hojonim mana shirin so'zlaringdan ey Hoyorim mana mehrli ko'zlaringdan ey O'zing mana bahorim senga bu dil izhorim Jufti halolim mana jufti halolim Azizlar, hozir bemorimizni xabar olgani yana uylarga tashrif buyurdik. Ichkariga kirishga sal xijolat bo'yamiz. Lekin shu yerda yortib borishga harakat qilamiz. Voy, ol, oyoqqa turibdilar. Ol bemorimizni. To'xta. Men ham ol. Bularning barchasi Ahmad TV'da bo'lyapti. Ol, bemorimiz oyoqqa turibdi. Ol. Malades. Haqiqiy mustahkam oila. Agar o'ylab ko'rgan bo'lsa
Mana Ruchka, biz ozgina o'ylab ko'rarkanmiz. Bu yaxshi qaror.